Uyg'onishim bilan o'ylaganim bu san ekan jon. Qaradash kunim qanaqa o'tar ekan. Sani orqangdan ortiqcha gapirmayman, chunki mag'iybatni ustun ko'rmayman. Har doim kechirganim sari sani sevardim. Do'stonam jonim, faqat sani sevardim. Yuragim ichiga kirganda bu erkaligim. Yo'q, bilmadim, yetishmayapsan o'zing. Oldinlari yozar edim misra varroqlab. Hozir haftada bitta aytadi zerikandi. Umuman bekorchiman, qiladigan ishim ham yo'q, lekin soqqa yetarli jon. Darim bo'lsa ham ko'payib ketdi oldimda lagan bardorlar. Sezaman va tushunaman ko'p yonimda qizlar. Ular sevadi mani, men bo'lsachi birga tushgan suratimizga qarab unutolmasam. Qani edi shu vaqtgacha meni o'yladingmi? Farzandli bo'lding, umri bilan bergan bo'lsin do'st. Bu farzand otasi men bo'lishim kerak edi. Mayli, ertaga menda ham farzand bo'lib qoladi. Bir-birimizni kuzatib charchadi va pohodu. Neto bunaqa gap seryozni charchadim boru. Ertaga balki oldimdan chiqqanda ikkinchi senga o'xshagan baxtli qiladi meni. Ertaga yetib qo'yaman qanaqa yurishim, chunki men sog'indim rashk qilishini. Yuragim sinchib o'tdi sen ketgandan beri. Eplab bo'lmaydi yurishimni, lekin men kasalman, yurak ishdan chiqib o'tdi. Hozir ketyapman, men sinmayapman, sog'lig'imni yo'qotyapman. Qo'llarim titraydi, yetmayapti dozi. O'sha dozi sen bo'lasan jonim. Qancha ketdi asab tolalari